O'zingga afzal ko'rmaganni birovga ham ravo ko'rma deydi dono xalqimiz. Zero bu naqlning mag'zini chaqish, mohiyatini tushunish uchun odam donishmand bo'lishi shart emas. Jizzaxda iste'molga yaroqsiz yirik shoxli mol go'shti savdosining oldi olindi. Qo'shtirnoq ichidagi udda biron tadbirkor 201 kilogram yaroqsiz go'shtning har bir kilogramini 43 ming so'mdan sotmoqchi bo'lgan. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Jizzax viloyat boshqarmasi Zardor tuman bo'limi xodimlari tomonidan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Jizzax shahar Toshloq mahallasida yashovchi fuqaro qo'lga olindi. U o'ziga tegishli xonadonda iste'molchilarning hayoti yoki sog'ligi xavfsizligi talablariga javob bermaydigan 201 kilogram yirik shoxli mol go'shtini har bir kilogramini 43 ming so'mdan hisoblab jami 8 milyon 643 ming so'mga sotishga kelishi undan 6 milyon so'm pullarini olib 201 kilogram go'sht mahsulotlarini sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Tezkor tadbir davomida qo'lga olingan shaxs xonadoni ko'zdan kechirilganda iste'molga yaroqsiz 73 dona qoramol tuyog'i, 28 kilogram hayvon ichki a'zolari, 16 kilogram ichak moyi, 12 kilogram hayvon qovurg'a va suyaklari, 1 dona so'yilgan otning kallasi, 5.3 kilogram yirik shoxli mol go'shti mahsulotlari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida olindi. Jizzax viloyat hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi davlat markazi xulosasiga ko'ra, fuqarodan ashyoviy dalil tariqasida olingan go'sht mahsulotlari iste'molchilarning hayoti yoki sog'ligi xavfsizligi talablariga javob bermasligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 186-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom etmoqda.